Assalomu alaykum hammaga. Bizga yengillikda kelish davom etyapti. Ko'ringlar, karaoke kolonkamizni Avicross brendidan 1262 modelimiz kelgan. Bo'yi 110 bo'ladi. O'zida pulti, zaryadchilari chiqadi. O'zidan original ikkita mikrofoni prosentlarni ko'rsatib turadigan bo'lib chiqadi. Ko'ringlar, funksiyalari juda chiroyli chiqqan. Radiosi ham bor. Bas, stereo hammasini o'zgartirsanglar bo'ladi. Fleshka, radio, Bluetooth hamma выход lari bor. Свет muzikalari ham juda chiroyli chiqqan. Ko'ringlar, uni ovozi ham вообще bomba chiqqan. Eshitib ko'ringlar. Ishqing osmonida quzg'unlar uchsa, ismingni bahorlar guldan so'rasa. Dachalarga, restoran, barlarga qo'ysanglar bo'ladi. O'zinglar uyda qo'yib qo'ysanglar ham, karaoke qilib ishlatsanglar juda maza qilasizlar. Bizada оптом ga ham, donaga ham количество bor. Bemalol заказ beraverasizlar. Layk bosib, yaqinlarga tarqatib qo'yish esinglardan chiqmasin.